Kızımı tanıştıramam. İsmim Nergis. Familiyam Sattarova. 10 yıldan artık psikolog olup faaliyet yürütüp gelemem. Hazır ki paytda Giza Psikoloji Merkezi rahbarıman. Psikolojiye kirip kelişim özü bo'lmagan. Bolaligimdan orzu qilmaganman psikolog bo'lishni. Bir qanaqadir oliygohlarda o'qib, ongli ravishda mana shu yo'lni boshidan tanlamaganman. Lekin hayot o'zi majbur qilgan va 10 yil oldin hayotning qiyinchiliklarini kechirib, yordam izlab, yechim qidirib, mana shu sohaga tushib qolganman. Shuning uchun ham hayotiy tajribam, ham olgan bilimlarim, o'qib o'rganganlarim 10 yildan beri har kun o'qishni izlanishi davom etaman. Eng ilg'or, eng samarali, eng kuchli, eng zamonaviy psixotexnologiyalarni insonni o'zini topishiga, yashashini, hayotini yengillashtirishiga, hayotiga ma'no, mazmun berishiga va inson ham mana shu berilgan umrdan unumli, chiroyli foydalanib, baxtli yashashiga yordam beradigan yo'nalishlarni o'qib, o'rganib, izlanib yetkazishga harakat qilaman. Bir soat davomida umumiy, ya'ni hammaga tegishli, hammaga qiziq bo'ladigan mavzuni yetkazishga harakat qilaman. Keyin bir soat sizlarni qiziqtiradigan savollaringizga javob berishim mumkin. Zulfiya, yaxshi ketdim. Barcha texnik savollarga va mana shu video chatimiz yaxshi o'tishiga menejerimiz yordamchilar qarashib turishadi. Demak, psixolog oldiga kimlar keladi? Agar tanangiz og'risa, albatta medikka, doktorga murojaat qilasiz. Ko'zingiz og'risa, ko'z doktoriga, shifokoriga, tishingiz og'risa, stomatologga, xirurgga. Lekin qalbingiz og'risa, ichingiz og'risa deyiladi. Tushunarsiz holatlar, qanaqadir o'y, xayol, fikrlar tinchlik bermasa, bezovtalik, xavotir, qo'rquv, notinchlik. Mana shunday holatlarda inson kimga murojaat qilishini ham bilmaydi. Va mana shu paytda psixolog yordam beradi. Yordam berishga harakat qiladi. Albatta psixolog 100% bunday mas'uliyatni bo'yniga ola olmaydi, chunki agar mijoz o'z hayoti uchun, o'z taqdiri uchun, ichki kechirmalari uchun mas'uliyatni olmasa ekan, hech qaysi mutaxassis sizga yordam bera olmaydi. Har kimni orzu-havaslari bor, niyatlari bor, oldiga qo'ygan maqsadlari bor. Har kim ham qalban nimagadir intiladi, nimanidir xohlaydi, yaxshi yashashni xohlaydi, xotirjam bo'lishni, baxtli bo'lishni xohlaydi. Lekin unga nimadir xalaqit beradi. Asosiy xalaqit beradigan narsa o'sha uni hissiyotlari unga xalaqit beradi. Bezovtaligi, o'sha boya aytganimdek xotirjam emasligi, doim nimadandir qo'rqishi. Mana shu narsalar, ya'ni ichki kechirmalari xalaqit beradi. Hattoki xohlagan narsamizga erishganimizda ham qanaqadir to'laqonli xursand bo'la olmasligimiz hech qanaqa rohat, hech qanaqa mamnunlik olib kelmaydi. Insonni hayotda nima xohlashini bilmasligi, yaqinlari bilan munosabat, o'zi xohlagandek munosabat qura olmasligi, o'zidan, atrof dunyodan ko'ngli to'lmasligi,
tashqi ko'rinishidan, sog'lig'idan ko'ngli to'lmasligi, xohlagan kasb sohasini topolmasligi, mazza qilib o'zi qiziqqan sohada ishlayolmasligi, sevgiga e'tiborga muhtojligi va hokazo. Pul yetishmasligi, daromad yetishmasligi, kelajakdan qo'rquv, o'tmishga o'ralashib qolishi, mana shunday holatlar bilan psixologga murojaat qilishadi. Ya'ni psixolog vrach emas, u bemorlar bilan ishlamaydi. Va men ishonchim komil, siz ham absolyut sog'lom insonsiz. Lekin hayot siz xohlagandek emas. Hamisha muammo nimada bo'ladi? Muammo nimaga men xohlagandek emas. Bu bilan nima qilsa bo'ladi? Hamma shundan qiynaladi. Agar hammani hayotida u xohlagandek bo'lganida hech qanaqa muammo ham bo'lmas edi. Hech qanaqa psixologni kerak ham bo'lmas edi. Hech qanday polchi va domlalarga ham hojat qolmas edi. İnsonlarni shuncha hayotiy sharoiti yaxshilanganiga qaramasdan, ya'ni biz dehqonchilik qilishga majburmasmiz, paxta terishga majburmasmiz, o'z qo'limiz bilan uy qurishga majburmasmiz, ov qilishga majburmasmiz, ariqdan suv olib kelib, o'choqda suv isitib kir yuvishga majburmasmiz, o'tin yoqib o'choqda ovqat qilishga yoki uylarni isitishga majburmasmiz. Shunchalar sharoit yaxshi bo'lganiga qaramasdan, shunchalar jamiyat rivojlanganiga qaramasdan, hozirgi hayotimiz bilan 50 yil, 100 yil oldingi hayotda shunaqa ham keskin farqi borki, internet, aloqa, mana shunday imkoniyatlar, texnologiyalar rivojlanganiga qaramasdan, nima uchun insonlarni baxtsizlik darajasi, xafagarchilik, norozichilik darajasi oshib ketyapti? Mana shunda asosiy muammo. Balkim hozir sizdagi bor shart-sharoit ota-onangizda bo'lmagandir. Lekin nimaga siz hech bo'lmasa ota-onangizdek yasholmaysiz? Har doim nimadir kam, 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 kam yoki nimadir ko'proq kerak, ko'proq kerak, ko'proq kerak. Yaxshiroq yashashni xohlash yomon emas. Yaxshi yashashni istash mumkin. Lekin bizni asosiy qiynaydigan masala bu norozichilik. Bu ko'nglimizni to'lmasligi. Va bu bilan hech narsa qila olmaymiz. Mana shu narsa bizdan ustun. Go'yoki. Va bu ham shunchaki emas, hozir butun dunyo, olam, yer, sayyora, insoniyat bir juda ham katta o'tish davrida. Xuddiki bir o'smir bola ulg'ayotgandek, o'smirlikdan chiqayotgan davrda, shuning uchun juda ham ko'p narsalar tushunarsiz, noaniq bo'lganligi uchun, hamma narsalar tezlashib ketganligi uchun, axborot oqimi juda ham ko'p bo'lgani uchun, talablar kuchayganligi uchun, xohishlar ko'payganligi uchun inson o'zini yo'qotib qo'yayotgandek. Atrofdagilarni ko'rasiz. Nimaga bunda ikkita mashina bizda hali ham yo'q? Nimaga bular ikkinchi uchastkani bitirdi? Biz hali ham ikki xonali domda. Nimaga mani bolalarim oddiy maktabda o'qishi kerak? Nimaga biz chet elda dam ololmaymiz? Men brendovi kiyim kiyish xohlayman. Mana shunday talablar kuchayganligi uchun, ko'payganligi uchun. Lekin ichimiz bunga hali mos bo'lmaganligi uchun mana shunday kuchli massaviy ommaviy bezovtalik. Bor narsadan qoniqmaymiz, xursand bo'la olmaymiz, hatto qiynalib erishgan narsamiz ham xursandchiligi uzoqqa cho'zilmaydi va keyingi narsalarni xohlaymiz. Umumiy olganda masala mana shunda. Oldin sovet tuzumida hamma narsa aniq bo'lgan, deyarli hamma narsa hamma uchun bir xil bo'lgan,
ko'pchilik bir xil hayotda yashagan, hamma ertaga nima bo'lishini bilgan, pensiyasi, soc ta'minoti, bog'chasi, maktabi, formasi, hamma narsa bir xil bo'lgan, aniq bo'lgan. Boradigan kurorti, dam oladigan joylari hammasi aniq bo'lgan. Lekin hozir imkoniyatlar shunaqa ham kengki, mana shu kelajakdan qo'rquvga sabab bo'ladi. Boshqalardan kam bo'lishni istamayman. Mana shunaqa narsalarni olishni xohlayman. Lekin buni qanday amalga oshirishni bilmayman. Va shu mana shundan qiynalaman. Shuning uchun, ya'ni ichimiz o'zgarmadi, atrof o'zgarib ketdi. İçimiz tayyor emas. Shaxs sifatida ong darajasi tayyor emas. Xitoyda bu internetda ham bor, bir kitoblarda ham bir misol tariqasida keltirildi. Xitoyda bir judayam kambag'al, judayam qashshoq tumandan, rayondan, qishloqdan bir bola millioner bo'lib ketadi. Bu bor bo'lgan voqea, yaqin orada uzoq emas. Judayam katta boylikka ega bo'ladi. Erishadi. Va mana shu inson yaxshilik qilaman deb o'sha o'zi tug'ilib o'sgan, hatto yuvinishga hammom yo'q, shunaqa ham bir qashshoq tumandan chiqqan hududdan o'sha yerga, o'sha o'zini aholisiga yaxshilik qilgisi kelib, shularga uy joy, chiroyli sharoitlar qilgisi keladi. Shuni niyat qiladi-da. Va u o'sha joyga juda ham katta mablag' ajratadi. Investirovat qiladi, sarmoya qiladi-da. O'sha yerda katta qurilish boshlanadi. Sharoitlar, uylar, hammom, issiq suv, sovuq suv, hozirgi zamonda nima kerak bo'lsa, ana shularni qila boshlaydi va qilib beradi ham. Ishonasizmi, natija qanday bo'ladi? Natija u bola kutgandek bo'lmaydi. Bu inson shunchaki yaxshilik qilib, xayriya qilib, o'zini tug'ilib o'sgan joyida ozgincha bo'lsa ham sharoitni yaxshilash niyatida boshlagan ishi judayam salbiy oqibatlarga olib keladi. Va bu uni hayratga soladi. Shuncha yil juda ham inoq, juda ham yaxshi, tinch yashagan qishloq aholisi bir biri bilan urushishga, bir biri bilan janjallashishiga, bir biriga qo'l ko'tarishga olib keladi. Ya'ni o'sha insonlarni tinchligi yo'qoladi. Nimaga shunday? Chunki sivilizatsiya, ya'ni o'zgarishlar insonning ichki rivojlanishiga mos bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda insonning ongi o'zgarishi kerak, keyin uni atrof muhiti o'zgarishi kerak. Agar atrof muhitini o'zgartirib bersangiz, lekin ongi o'zgarmasa, rivojlanmasa va o'sha darajada qolib ketsa, o'sha o'zgarishlar, o'sha sivilizatsiyalar ham foydaga emas, zarariga ishlaydi. Shuning uchun ham hozirgi paytda juda ham ko'p psixologlar, kitoblar, treninglar. Man bundan juda ham xursandman. Insonlar o'z ustida ishlashni boshlashdi. Bunga qiziqish uyg'ondi. Hamma nimanidir o'rgangisi kelyapti, hamma nimanidir tushungisi kelyapti. Bu juda ham yaxshi. Bu juda ham quvonarli hol. Insonlar tushunib yetyaptiki, endi nimanidir bilmasang, endi hayo kallangda, miyangda nimadir o'zgartirmasang, dunyo qarashing o'zgarmasa, hech narsa o'zgarmasligini insonlar asta-sekin tushunib yetyapti. To'g'ri, Yevropa, AQSh, Rossiya bizadan ancha oldinda, lekin baribir Xudoga shukur bizga ham bu narsa yetib keladi. Baribir biz ham uni bosib o'tgan yo'lni o'tamiz. O'zgacha o'zimizga xos bo'lsa ham o'sha rivojlanish pog'onalarini bosib o'tamiz. Hozir bizni davlat, bizni xalqimiz deymizmi, bizni mentalitet mana shunaqa o'zgarishlar vaqtida, o'zgarishlar jarayonida, o'tish davrida bo'lganligi uchun oilalarda juda ham ko'p ajrashishlar,
judayam ko'p noxush holatlar, qo'shxotinlik, bolalarga to'g'ri tarbiya berolmaslik, bolalarni xulqi o'zgarishi, o'smirlar bilan judayam ko'p muammolar. Mana shu narsalar hammasi yuzaga chiqqan. Va bu holatda yechim faqat bitta. Umumiy jamiyat nuqtai nazaridan qaraymizmi? Yoki oilada qaraymizmi? Yoki shaxsan har bitta insonni shaxs sifatida ko'rib chiqamizmi? Buni farqi yo'q. Yechim faqat bitta. Ilm olish. Siz nimanidir bilishingiz kerak. Siz nimanidir o'rganishingiz kerak. Siz nimanidir o'zingizda, dunyo qarashingizda o'zgartirishingiz kerak. Endi ota-onangiz bergan, tushuntirgan bilimlar hozirgi zamon va 10 yil, 15 yildan keyin umuman ishlamaydi. Umuman samara bermaydi, natija bermaydi. Siz xohlagan natija bermaydi. Shuning uchun nafaqat o'zingiz, birinchi o'rinda albatta o'zingiz. Balki farzandlaringiz 15 yildan keyin, 20 yildan keyin o'zini zamonida muvaffaqiyatli, baxtli, sog'lom, ham tanan, ham ruhan yetuk inson bo'lishi uchun hozir biz ota-onalarni, hozirgi bizni avlodimizni xatti-harakatiga bog'liq. Biz ularga nima yetkazishimizga bog'liq. Buning uchun bekorga ham bejizga mana shu darsni o'zlikni anglash demadik. Buning uchun men aslida kimman? Asosiy o'qib o'rganadigan narsalarimiz, umuman barcha ilm, barcha ta'limotlar, barcha yo'nalishlar, barcha dinlar insonni aslida kimligini anglashiga qaratilgan. Man kimman? Man kimman? Agar siz aslida kimligingizni bilmasangiz, siz nima xohlashingizni bilmaysiz. Sizga nima ma'qulligini bilolmaysiz. Siz jamiyatda o'zingizni o'rningizni topolmaysiz. Qaysi inson bilan baxtli bo'lishingizni bilolmaysiz. Bu dunyoda adashib yurasiz, vaqt yo'qotasiz, quvvat yo'qotasiz. Shuning uchun birinchi o'zingizga beradigan savol: man kimman? Aslida kimman? Chunki siz hozir o'zingiz haqingizda o'ylab olgan fikrlaringiz aslida siz emas. Aslida bu siz emas. Shuning uchun ham doim ikkilanasiz. Shuning uchun ham doim qanday qaror qabul qilishni bilmaysiz. O'zingizni qandaydir tutishga majbur bo'lasiz. O'zingizdan kimnidir yasashga majbur bo'lasiz. Tashqida boshqa, ichkarida boshqa bo'lasiz. Ichingizda butunlay boshqa insonsiz. Xohishlaringiz boshqa, intilishlaringiz boshqa. Lekin go'yoki buni tashqariga ko'rsatib bo'lmaydi. Buni iloji yo'q, buni imkoni yo'q. Go'yoki man qandaydir shablonlarga, qandaydir tasdiqlangan qoidalarga xohlamasam ham bo'ysunishga majburman. Nimaga man erkin bo'lolmayman? Nimaga agar man erkin bo'lishni xohlasam bu urush janjalga olib keladi? Man yoqmaydigan noqulay insonga aylanib qolaman. Nimaga man o'zim xohlagan uyda, o'zim xohlagan joyda, o'zim xohlagan inson bilan yasha olmayman? Nimaga? Mana shu savollar doim har bir insonni qiynaydi. Aslida hammasi sizni qo'lingizda. Aslida har bir insonni erkinligi o'zini qo'lida. Lekin buni chiroyli, xayrli amalga oshira olmasligini sababi u o'sha o'zi haqida qachonlardir hal qilib olgan g'oyalari sababdir. Bir ajoyib ibora bor. O'zligingni anglashing uchun kimmasligingni anglagin. Kimligingni bilishing uchun kimmasligingni anglagin deyiladi. Ya'ni agar siz o'zingizni qafasda yashayotgandek his qilsangiz, erkinlikni xohlasangiz, ko'zingiz tashqaridagi hayotda emas. Ko'zingizni
o'sha tashqaridan sizni to'sib turayotgan panjaraga qaratilgan bo'lishi kerak. Devorga qaratilgan bo'lishi kerak. Ya'ni nima borki manda o'zligimni borimcha namoyon qilishga xalaqit beradi. Nima borki manda atrofdagilarda emas, ota-onamda, turmush o'rtog'imda, qaynonamda emas. Nima borki manda mana shu hayotda, manga berilgan mana shu umrda, mana shu vaqtda o'zim xohlaganimcha bo'lishimga xalaqit beradigan narsa nima borki, o'shani hal qilishingiz kerak. Ana shu narsa, agar diqqatingizni shunga qarata olsangiz, agar siz mana shu to'siqlarga diqqatingizni qarata olsangiz, to'siqlarni ocha olsangiz, siz shundoq ham erkin bo'lishingiz mumkin. Erkin bo'lishingiz uchun qayergadir borishingiz shart emas. Muvaffaqiyatli bo'lishingiz uchun qayergadir ketishingiz shart emas. Inson har qanday joyda o'zini erkin his qilishi mumkin. O'zini bemalol his qilishi mumkin. Shu turmush o'rtog'i bilan ham, yaqin insoni bilan ham, o'sha yashayotgan oilasida, hududida, uyida erkin yashashni o'rganish kerak bo'ladi. Agar buni uddalay olmasa, bu inson Gimalay tog'iga qochib ketsa ham, Tibetga qochib ketsa ham, boshqa dang'illama uyda yashasa ham, u baxtli bo'la olmaydi. Har birimiz hozirgi holatda, hozirgi joyimizda baxtli bo'lishni o'rganishimiz kerak. Mana shu baxtli his qilishimizga, xotirjam his qilishimizga nima xalaqit berishini tushunib, anglab yetishimiz kerak. Ana o'shandagina, agar diqqatimizni tashqariga emas, ichimizga, ichki dunyomizga qaratsak, atrof o'zi o'zgaradi. Atrof bizni ichimizga moslashib ketaveradi. Chunki biz atrof dunyoga ta'sir eta olmaymiz. Bu bizni qo'limizda emas. 2 soatdan keyin, 2 kundan keyin, 2 oydan keyin bizni nima kutayotganini biz bilmaymiz. Biz bilan nima bo'lishini bilmaymiz. Bu noaniq. Shuning uchun agar inson o'zligiga qayta olsa, agar inson haqiqatdan kimligini bila olsa, bu unga judayam katta kuch bag'ishlaydi. Oydinlik bag'ishlaydi, xotirjamlik bag'ishlaydi. Va mana shu holat insonga uni hayotida uchraydigan har qanday vaziyat va holatlarga tur berish imkoniyatini beradi. Tur berish deganda chidash degani emas. Tur berish deganda kurashish degani emas. Qabul qilish imkoniyatini beradi. Xudoyim sizga buyurgani, ataganini, har qanday nimani bergan, nimani atagan bo'lsa, ana shu narsani boricha yaxshi yomon deb baholamasdan boricha qabul qilish va bor narsalardan xursand bo'lish, lazzatlanish imkoniyatini beradi. Xo'p, inson bu dunyoda o'z o'rnini topish uchun, baxtli, xotirjam bo'lish uchun kimligini anglash kerak ekan. Birinchi qadamlar nimadan iborat bo'ladi? Nimadan boshlash kerak? Hammani holati, hammani ong darajasi, olgan tarbiyasi, ta'lim darajasi, sharoiti hammaniki har xil. Va har bitta insonga o'ziga mos yo'l bo'ladi. O'zligini anglashi hammani yo'li har xil. Kimdir hayotida bitta kitob judayam katta iz qoldiradi. Kim uchundir ustoz kerak. Kimdir uzoq vaqt shug'ullanishi kerak. Hamma har xil. Lekin qoida bitta. O'qi, o'qi va yana o'qi. O'qib o'rganmasangiz, ilm olmasangiz, buni ongli ravishda amalga oshirmasangiz, ya'ni yaxshilikcha qilmasangiz, sizni baribir o'qib o'rganishga majbur qilishadi. Faqat boshqa yo'llar bilan. Yo'qotish yo'li bilan. Hastalanish, azob, uqubat, xiyonat. Har qanday yo'qotishlar.
Mana shu orqali baribir o'qib o'rganishga majbur bo'lasiz. Chunki bu rivojlanish asosi hisoblanadi. Evolyutsiyani asosi hisoblanadi. Nimadir anglanish kerak, nimadir tushunilish kerak. O'shanda qandaydir rivojlanish bo'ladi. Bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Shuning uchun xohlab yaxshilikcha o'rganasizmi yoki majburan o'rganasizmi? Baribir o'qib o'rganishga majbur bo'lasiz. Va man sizga eng oson yo'lini, eng samarali, eng chiroyli, eng oddiy yo'lini, yengil demayman, oddiy yo'lini, uni o'ziga yarasha mashaqqati bor, tavsiya qilaman. Bu ilm olish. Har bitta ayolga, har bitta ayol va erkakka, asosan ayollar bilan ishlaganim uchun ayollarga murojaat qilaman. Va bu dunyoni ma'naviy yuksalishi, har bir insonlarni ma'naviy yuksalishi ko'proq ayollarni qo'ldaligini ham bilaman. Shuning uchun ko'proq ayollarga murojaat qilaman. Erkaklar mendan xafa bo'lmasligini iltimos qilardim. Chunki ko'p narsa ayollarni qo'lida. Va ayollarga hamisha aytaman, shunday maqsad qo'ying oldingizga. Ilmli, ziyoli ayol bo'lishi maqsad qo'ying. Ana shu eng chiroyli maqsad hisoblanadi. Mana shu maqsadga erishish yo'lida siz xohlagan hamma narsaga erishishingiz mumkin bo'ladi. Sevgi, e'tibor, hurmat, xursandchilik, sog'liq, rohat, to'kin sochinlik, farzandlaringizni baxti, kamoli hammasi mana shu maqsad yo'lida bo'ladi. Ilm olishdan maqsad nima? O'qib o'rganishdan maqsad nima? Demak, bildikki, yaxshi yashash uchun mana shu zamonda va farzandlarimiz o'zini zamonida baxtli bo'lishi uchun o'qib o'rganish kerak. Bu aniq, boshqa yo'li yo'q. O'qib o'rganish nimadan boshlanadi? Nima uchun kerak? O'zligingizni anglash uchun. Xo'p. Man hozir o'zligimni yo'qotganmanmi? Man hozir o'zligim yo'qmi? U bor. U hamisha mavjud. Lekin undan uzoqlashgansiz. Nima sababdan va qachon? Qachon man o'zligimni yo'qotdim? O'zligingiz, asliyatingiz har lahzada mavjudligi, uni yo'qotmasligingiz mana shu dunyoda yashayotganligingizdan. Ya'ni siz dunyoga yaraldingizmi? Siz mana shu dunyoga keldingizmi? Nima uchundir boshqa sayyoraga emas? Nima uchun mana shu nima uchundir mana shu sayyoraga, mana shu yerga, mana shu dunyoda paydo bo'ldingizmi? Demak, bu bejizga emas. Demak, buni qandaydir sabablari bor. Demak, sizni mana shu dunyoda o'z o'rningiz bor. Birovdan kam bo'lmagan, birovdan ustun bo'lmagan. Hech kimni o'rni bu dunyoda bir-biridan ustun emas, kam emas. Bu xuddiki bir katta tanada, bir katta organizmdagi organlarni yoki hujayralarni rolidek, o'rnidek. Yurak yaxshimi, o'pka yaxshimi? Ko'z yaxshimi, jigar yaxshimi? Qaysi biri ustun? Qaysi biri yuqori? Qaysi biri kerak, qaysi biri kerak emas? Hammasi kerak. Hammasi kerak. Faqat siz o'zligingizdan uzoqlashdingiz degani mana shu dunyoda, mana shu organizmda qaysi organligingizni bilmaysiz. Yaratilgansiz qandaydir organ bo'lib. Lekin buni unutgansiz. Bundan uzoqlashgansiz. Agar siz o'zingizni qaysidir organligingizni bilsangiz, o'zingizni o'rningizni, vazifangizni bajargan bo'lardingiz. Vazifalar almasholmaydi. Sizni vazifangizga mos sizga tana berilgan. Aynan mana shu ko'rinishda, aynan mana shu DNK bilan, aynan mana shunday qobiliyat, instinktlar,
minglab ko'zga ko'rinmas jarayonlar mujassamlagan murakkab tana sizga berilgan. Sizni mana shu dunyodagi o'rningiz, vazifangizga mos tana berilgan. Shuning uchun ham o'zingizni, tanangizni boshqa insonni tanasi bilan solishtirishga hojat yo'q. U bilan nimalardir qilishga hojat yo'q. Unda nolishdan ma'no yo'q. Nimaga mani bo'yim balammas? Nimaga man bunaqaman? Nimaga mani sochim bunaqa? Nimaga man onamga o'xshamadim? Yoki man nimaga onamga o'xshadim? Buni umuman foydasi yo'q. Mana shunday keraksiz fikr o'y xayollarga juda ham ko'p quvvat ketib qoladi. Juda ham ko'p diqqatimizni ajratamiz shunga. Buni foydasi yo'q. Sizga mana shu tana, mana shu muhit, hatto qayerda tug'ilishingiz, qaysi juftlikdan paydo bo'lishingiz, nechinchi farzand bo'lib paydo bo'lishingiz, jinsingiz, xarakteringiz, fe'l-atvoringiz, tanangizni kuchliligi, kuchsizligi, hammasi har xil. Hammasi sizni bu dunyodagi vazifangizga mos, bajaradigan ishingizga mos. Shuning uchun birinchi o'rinda barcha ilm, barcha darslar, barcha kurslar o'zingizni boricha qabul qilishga qaratilgan. Ha, men shundayman. Ha, meni shunday yaratishgan. Demak, shunday bo'lish kerak. Bu yaxshi ham emas, yomon ham emas. Demak, bunda qandaydir ma'no bor va bu ma'noni, bu sabablarni anglashga meni ongim, aqlim yetishmaydi. Hech qaysi kichkina tizim u yaratgan katta tizimni angla olmaydi, sig'dira olmaydi. Ya'ni biz katta narsamiz, katta narsani bir qismimiz. Kichkina qism katta qismni anglay olmaydi. O'zidan yuqori tizimni anglay olmaydi. Hujayra tanani anglay olmaydi. Shuning uchun mana shunaqa bekorchi savollar bilan ovora bo'lsa aqlingiz, hozir shu lahzada hoziroq bundan voz keching. Ha, men shundayman. Ha, Xudoy meni mana shunday qilib yaratgan. Nima uchundir men tana mana shunday bo'lish kerak? Nima uchundir meni fe'l-atvorim shunday bo'lish kerak? Nima uchundir men aynan mana shunga qiziqishim kerak? Kimdir tikishga qiziqadi, kimdir tibbiyotga qiziqadi, kimdir chet el tillariga qiziqadi, kimdir umuman nimaga qiziqishini bilmaydi. Shunchalar uzoqlashib ketgan o'zinikidan. Aslida mana qilgan ishi qachon unutganman buni? Qanday unutganman buni? Xo'p, hammasi aniq ekan. Mani taqdirim, kim bo'lishim, qanday yashashim, nima bilan shug'ullanishim, bu dunyoda o'zimdan keyin nima qoldirishim, xo'p, hammasi aniq ekan. Nimaga men buni bilmayman? Agar bilganimizda yashash oson bo'lardi-ku. Hamma o'zini ishi bilan shug'ullangan bo'lardi. Hamma o'zini ishidan mamnun bo'lardi. Hamma baxtli bo'lardi. Baxtli bo'lish mumkin faqatgina siz o'z o'rningizni topganingizda. Chunki aynan o'z o'rningizda bo'lsangiz, sizga xohlagan narsangiz beriladi. Xohlagan narsangiz. Hayotingiz juda ham oson kechadi. Maqsadlaringizga juda ham oson erishasiz. Chunki siz o'z o'rningizdasiz. O'shanda mamnunlik bo'ladi, o'shanda rozilik bo'ladi. O'shanda xursandchilik bo'lishi mumkin. Xo'p, hammasi aniq ekan. Hozir ham mana ichimda bu dasturlar bor ekan. Nimaga men buni bilmayman? Qachon men bundan uzoqlashganman? Hamma gap shundaki, agar sizni o'zligingiz bir olmos bo'lsa, qachonlardir bu olmos yerga loyga tushib ketgan va uni usti ifloslangan. Hammaniki har xil, bir xilaniki juda ham kuchli ifloslangan, juda ham qalin bo'lib qolgan. Bu loylar yillar davomida qotib qolgan va kesakka aylanib qolgan. Asta-sekin olmos olmosligini unutgan
va o'zini man kesakman deb o'ylagan. Hozir ham shunday deb o'ylab keladi. Ich-ichida qalban nimanidir biladi, nimanidir his qiladi, lekin buni yuzaga chiqara olmaydi. Chunki yuzida bu kesak. Ko'zguga oynaga qarasa ham kesak. Hayoti ham kesakka mos. Qishloqlarda kesakni oldin nimaga ishlatishganini hamma bilsa kerak. Munosabat ham xuddi shunday o'shanga mos, hayoti ham o'shanga mos. Yillar davomida olmos olmosligini unutgan. Chiroyliligini, mukammalligini, sofligini, ajoyibligini, mo'jizaligini unutib qo'ygan. Agar bolachalarga e'tibor bersangiz, 1 yosh, 2 yoshli bolalarga e'tibor bersangiz, ular juda ham beg'ubor. Ular shunchalar pok, shunchalar toza, arzimagan narsadan xursand bo'ladi. Bolachalar kechiruvchan bo'ladi. Baqirib, jahl qilib ursangiz ham kelib yopishadi. Boringizcha yaxshi ko'radi. Ularga ko'p narsa kerak emas. Ularda hech qanaqa chegaralar, hech qanaqa shartlar yo'q. Ular sizni shartsiz yaxshi ko'radi. Ularga bir ortiqcha bir narsa kerak emas. Ular любой xohlagan joyda uxlab dumalab ketaveradi. Qorni och qolsa yeyman deydi. Ular hech qachon ortig'ini yemaydi. Ular hech qachon hech kimdan nafratlanmaydi. Bolachalar bir-biridan hasad qilmaydi. Ular juda ham oddiy. Ya'ni boshida biz dunyoga kelganimizda hammamiz olmos bo'lganmiz. Lekin asta-sekin mana shu farishtalar, bu dunyoga kelgan farishtalar farishtalarga nima uchundir ota-ona juda ham farzandni orzu qiladi. Juda ham xohlaydi farzandli bo'lishi. Farzandli bo'lish uchun hatto ayol kishi o'limni bo'yniga oladi. Og'ir azob chekadi. Joni og'riydi. Bir o'limdan qaytadi. Lekin mana shu farishta dunyoga kelganida, kelganidan keyin bu narsalarni unutadi. Nima uchundir? Bunga ham sabablar bor. Xonadoniga farishta kelganini unutib qo'yadi. Va butun alamini ana shu ojizgina, muhtoj, zaifgina, hali kuchga to'lmagan, lekin butun borliqni, butun Allohni his qilib turadigan farishtasidan butun alamni olishi boshlaydi. Uni turtkilaydi. Unga haqoratli so'zlar gapiradi, uni hurmat qilmaydi. Uni qanaqadir bo'lishga majbur qiladi. Unga hatto qo'l ko'taradi. Unga baqiradi, so'kadi. Hatto katta, aqlli, o'zicha aqlli inson bo'lsa ham, hammaga o'zini aqllidek ko'rsatsa ham, farishtani sindirishi boshlaydi, bug'ishi boshlaydi, ezishi boshlaydi. Va asta-sekin bolachalarni ko'zidagi xursandchilik, beg'ubor xursandchilik so'na boshlaydi. Yo'qoladi. Qiziquvchanlik yo'qoladi. Ayrim ota-onalar farishtalarni robotga aylantiradi. O'zi chizib olgan qanaqadir shablonga, qolipga joylaydi. Boshqalarnikiday bo'lishni istaydi. Nima uchundir uni noyobligini, o'zgachaligini ko'ra olmaydi. O'zicha bo'lishiga ruxsat bera olmaydi. Ayrim insonlar shunchaki sindiradi. Ruhan sindiradi. Kamdan kam holatlarda
bolachalar o'zini o'zligini saqlab qoladi. Kamdan kam holatda. Mingtadan ikkitasini. Bola o'zini "Man mukammalman, man zo'rman" deb o'ylaydi. U Xudoni eslaydi. U qayerdan kelganini hali eslaydi. Lekin asta-sekin ota-ona bu xotiralarni, jannat xotiralari deymizmi, Xudoni xotiralarini asta-sekin miyasida urib chiqarib tashlaydi. Va "Sen mukammal emassan" degan g'oyani yaxshilab quyib qo'yadi. Bilib qo'ysan, mukammal emassan. Sen yomonsan. Sen quloqsizsan. Sen uyatsizsan. O'lib ketganing yaxshi edi. Hattan ham tug'dim sana. Bu eng chiroyli so'zlar. Yaqinda bir shunday anglash keldiki, o'zbek xalqiga men bilmadim, chorvaga, dehqonchilikdan chiqqanimiz uchunmi? Barcha uy hayvonlari, chorva bilan bog'liq bo'lgan barcha ustanovkalar mana shu farishtaga singdiriladi. Sen molsan. Molga o'xshab ovqat yeysan. Molga o'xshab yotibsanmi? Ho'kiz, ho'kizdek bo'lgansan. Ho'kizdek bo'lib turishingni qara. Tovuq miya. Echkiga o'xshab sakrama. Eshakka o'xshab hangillaysan. Itga o'xshaysan. Itga o'xshab qopasan. Qaysi hayvon qop ketdi yana? Mana mana shunaqa. Cho'chqasan. Cho'chqaday semirib ketganingni qara. Ming afsuski, mana shu farishtani ota-ona molga aylantiradi. Keyin undan ingliz tilini o'rganishi, maktabda a'lochi bo'lishini, chet elda o'qishini, yaxshi kelin bo'lishini, yaxshi ona bo'lishini, biznesmen bo'lishini talab qiladi. Ertalabdan kechgacha "sen molsan" degan ota-ona keyin bolasidan mana shunaqa odam bo'lishni talab qiladi. Va bu narsa juda ham chiroyli so'z bilan tarbiya deb nomlanadi. Mana shu tarbiya hisoblanadi. Agar bola junglida o'sganida o'sha ota-onasiz baxtliroq bo'lar. Mana shunaqa tushunchalar, mana shunaqa ustanovkalar, singitmalarsiz uni miyasi boricha tabiiy. Xudoyim qanday yaratgan bo'lsa, ana shunday bo'lishiga imkoniyat berardi. Har bir ota-onamizdan eshitgan haqoratli so'zlar, buvilarimizdan, dodalarimizdan, ammalarimizdan uyib-uyib ketadigan mehribon ammalar bor, xolalar bor, amakilar bor. Ahmoqona gaplar bilan olmosni ustiga loy chaplab ketgan qadrdon yaqinlarimiz bor. Ular ham aybdor emas. Ular ham o'zidan kelib chiqib gapirgan. Agar sizga kimdir molsan dedimi, demak o'sha odam o'zini mol deb o'ylaganligi uchun aytadi buni. Bo'lmasa ayta olmas edi. Demak, unga ham qachondir uni sam molligiga ishontirishgan. Agar sen qo'lingdan ishlasa kelmaydi, odam bo'larmiding san? Desa, biling, bu inson o'zini ham qo'lidan hech narsa kelmaganligidan azoblanadi. Lekin bu bilan hech narsa qila olmaydi. Bizni ota-onamiz aybdor emas. Ular shunchaki borini o'tkazib yuborgan. Lekin eng qiziq tomoni shundaki, siz hozir farzandlaringizga qanday so'zlar bilan tanbeh berasiz?
siz ham farishtalaringizga molsan, traktorchi bo'lasan, musurkachi bo'lasan, jahlingiz chiqqanda farzandlaringizga qanday so'zlar bilan baqirib haqoratlasangiz, biling, mana shu so'zlar siz ichingizda bor va siz o'zingizni shundayman deb o'ylaysiz. İnsanın korkuları, katta qadamlar qo'ya olmasligi, g'oyalarini amalga oshira olmasligi, o'zini kamsitishi juda ham kuchli qo'rquvlar sababli mana shu barcha qo'rquvlar ham bizni bolaligimizda singitilgan. Sani berib yuboraman, sani lo'liga berib yuboraman, haydab yuboraman, sani tashlab ketaman, yana bir marta shunday qilsang o'ldiraman, oyog'ingni sindiraman. Hozir ham bor onalar podvalga qamab qo'yadi bolachalarni, 3-4 yoshli bolalarni tualetga qamab qo'yadi svetini o'chirib. Bor shunaqa onalar hozir ham. Mana shu bolalikda katta odam uchun ongsiz qilingan, oddiy tuyulgan, shunchaki eridan, qaynonasidan ololmagan, qaytara olmagan alamini o'zidan ojiz, o'zidan kichkina, o'ziga qaytara olmaydigan bolalariga qilayotgan xatti-harakatlari bor hozir ham. Mana shular keyinchalik o'sha insonni katta bo'lganida o'sha temamizni boshida boshlagan umidsizlik, norozilik, vahima, qo'rquv, ishonchsizlikka olib keladi, sabab bo'ladi. Demak, biz o'zligimizdan bolaligimizda uzoqlashganmiz. Farishtaligimizdan, olmosligimizdan bolaligimizda uzoqlashganmiz. Buni unutganmiz va hozir o'zimizni qanaqadirman deb o'ylaganligimiz uchun bu hatto esingizdan chiqib ketgan bo'lishi ham mumkin. Bu ahamiyatsiz, lekin bu bor. Miya har bir lahzani eslab qoladi. Har bir ko'rgan, eshitgan axborot miyada saqlanadi. Hatto siz hozir buni eslolmasangiz ham hammasi bor. Hammasi joyda va mana shu bugungi hayotingizni belgilab beradi. Bularni o'zgartirish mumkin va o'qish, ilm olish, o'z ustida ishlash nimagadir erishish uchun emas. Qandaydir odam bo'lish uchun emas. Siz yaralib bo'lgansiz, qanaqa bo'lishingiz kerak bo'lsa, bu bo'lgansiz. Shunchaki ichkariga qaytish uchun, haqiqiyga qaytish uchun, olmosga qaytish uchun, olmosni ustidagi loylarni qotib ketgan toshlarni tushirish uchun. Va ana shunda yona boshlaysiz. O'shanda ko'zingiz yonadi, o'shanda xursandchilik paydo bo'ladi. O'shanda hayotda qiziqish paydo bo'ladi. O'shanda siz quvvatga to'lib ketasiz, xuddi bolachalardek. Bolalar hamisha quvvatga to'la. Bola hech qachon zerikmaydi. Bola hech qachon bir qiziq narsasiz qolmaydi. Erkin, bemalol his qila oladi, yaxshi ko'ra oladi. Ana shunday holatga qaytishingiz mumkin bo'ladi. Asta-sekin, bu albatta bir kunlik jarayon emas. Lekin bunga arziydi. 6 oy vaqtingiz ketadimi? 1 yil vaqtingiz ketadimi? 10 yil vaqtingiz ketadimi? Bu bunga arziydi. Shuning uchun faqat buni anglab, tushunib o'zlikka qaytishni uchun kerakligini bilib, to'g'ri yo'nalish tanlab, to'g'ri ustoz, to'g'ri kitoblar tanlab. Chunki hozir axborot ko'p, adashib qolishingiz mumkin. Birinchi qadamni qo'yishingiz kerak bo'ladi. Birinchi qadamni qo'yishingiz bilan ketma-ket bir-biriga bog'lanib ketadi. Va mana shu qadamlaringiz, mana shu xatti-harakatlaringiz hammasi xayrli bo'ladi. Chunki bu eng oliy maqsad hisoblanadi mana shu dunyodagi kimligingizni anglash. Agar inson kimligini anglasa, Allohni anglaydi deyiladi. Shuning uchun qanday yo'l bo'lsa, qanday imkoniyat bo'lsa, birinchi agar siz hech narsa bilan shu paytgacha shug'ullanmagan bo'lsangiz va
Psixologiya, psixologiya o'zi shuning uchun kerak. Psixologiyaga birinchi qadam qo'yayotgan bo'lsangiz, men sizga oddiy oddiy narsalardan boshlashni tavsiya qilaman. Hech bo'lmasa Fotiha surasi amaliyotidan boshlang. U sekin sekin yo'llaringizni ochadi. YouTube kanalda barcha ma'lumotlar bor, Telegram kanalda barcha ma'lumotlar bor. Shukronalik kurslaridan boshlang. Oddiy, yengil, sal bo'lsa ham intizom, bir irodani mustahkam olish, mas'uliyatni his qilishni o'rgatadigan, hayotingizda mo'jizalar borligiga ozgincha bo'lsa ham ishonch hosil qildiradigan, sekin sekin eshiklarni ochadigan birinchi bosqich shukronalik kurslari bor. Shukronalik va poklanish kursi bor. Shukronalik va yuksalish kursi bor. Voqelikni boshqarish, puls kurslari bor. Jonli, onlayn, offlayn, har xil imkoniyatlar bor. Va eng qizig'i shuki, misol uchun men nimagadir 10 yilda erishgan bo'lsam, siz 1 yilda erishishingiz mumkin. Hozirgi texnologiyalar, hozirgi bilimlar, hozirgi amaliyotlar shunaqa ham samarali, shunaqa ham kuchliki, oldin biz nimadir o'rganib, o'z ustimizda ishlaganimizda 6 oyda, 1 yilda, 2 yil, 3 yildan keyin natija berardi. Lekin hozir juda ham tez natija beradi. Bugun amaliyotni bajarasiz, ertasi kuni o'ziga yarashsangiz. Agar bundan qo'rqmasangiz, o'zingizga qaytishdan qo'rqmasangiz, ilm olish o'z ustida ishlash mashaqqatlaridan o'ta olaman, kuchim yetadi deb bilsangiz, men sizga mana shu narsalarni tavsiya qilaman. Bu haqda bu juda ham katta mavzu, soatlab, kunlab gapirishimiz mumkin. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan, hozircha yetkazmoqchi bo'lgan fikrlarim, g'oyalarim mana shu. Umumiy qilib xulosa qilib aytganimda, siz qachonlardir o'zingiz haqingizda o'ylab olgan salbiy fikr tufayli, siz qachonlardir o'zingizni men yomon ekanman deb o'ylaganligingiz uchun siz hayotingiz davomida yaxshiligingizni isbotlab kelayotganligingiz. Men isbotlayman. Men shunday qilaman, meni tan olishadi. Men shunday qilaman, men yaxshiligimni isbotlayman. Men yaxshi ona bo'laman, men yaxshi mutaxassis bo'laman, men yaxshi rafiqa bo'laman. Mana shu yaxshiligingizni isbotlash xatti-harakati sizni quvvatingizni o'g'irlaydi, sog'lig'ingizni o'g'irlaydi. Asosiy yo'lingizdan adashtiradi. Va tushunib anglab yetishingiz mumkinki, hozirgi hayotingiz siz qanaqadirligingizni isbotlashga bag'ishlangan. Ijod qilishga, qayerdadir nimadir ixtiro qilishga, o'z yo'lingizni topishda, o'z yo'lingiz, o'z hayotingiz bilan yashashga emas, ota-onangizga nimadir isbotlashga qaratilgan. Asosiy g'oya mana shu, asosiy maqsad mana shu. Demak, keling endi savol javoblarga qaytamiz. Soat 1gacha vaqtimiz bor. Ketma-ketlikda bir-birimizni hurmat qilgan holda savollar berishingiz mumkin va shu savollar orqali ham ko'pchilik o'ziga kerakli javoblarni, yechimlarni ham olishi mumkin. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. O'z savolingizni mikrofonni bosib turib berasizlar. Galma-galdan bir-biringizni eshitinglar. Bir vaqtda o'zdek 3-ta savol berilsa, faqat bittasiga javob bera olidilar. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustoz, yaxshimisiz? Meni savolim darsda boshida aytib o'tganingiz bor edi-ku, boyagi xitoylik bola. Da. Men ham bir qishloqda yashaymanda. Hop. Men ham mana shu olgan bilimlarimni, sizni orqali olgan bilimlarim, ustozlarim orqali olgan bilimlarimni shu yerdagi ayollarga yetkazmoqchiman. Hozirlikka shu nimani eshitib, menda boshqacha fikr uyg'onib qoldi-da. Agar ularga men qanchalik bu yoqdan tashqaridan ta'sir qilaman desam, ular ichkaridan o'zgarmasa foydasi yo'qda demak.
Yok, siz bilim beryapsiz ku. O'shani aynan ichkaridan o'zgarishlariga yordam beryapsiz ku. U uy joy sharoit qurib bergan. U uylar, hammomlar qurib bergan. Hamma talash bo'lib ketgan. Nimaga mani uyim bunaqa, buni uyim bunaqa? Nimaga mani hammomim bunaqa, buni hammom bunaqa? Odamlarning ichi ongi o'zgarmagan. Lekin siz yetkazmoqchi bo'lgan bilimlar odamlarni ongini, dunyo qarashini o'zgartiradi. Agar dünya qarashi o'zgarsa, ularning atrof muhiti o'zi shundoq ham o'zgarib ketadi. Ular oldingi sharoitda yashashni xohlamay qoladi. Madaniyat oshadi. Boshqa narsa ma'naviy yuksaladi. To'g'ri yo'l tanlagansiz. Faqat bu yerda ham ozgina juda ham nozik tomonlari bor. Ilm tarqatishi nozik tomonlari bor. Mana shunga ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni o'qitirish, o'zini ustun his qilish, ularni mas'uliyatini bo'yningizga olib qo'yishingiz kerak. Kerak emas. Shunga ehtiyot bo'lish kerak. Ularni o'rniga hal qilmoqligingiz kerak. O'zingiz ko'p narsalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi hali. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mening savolim bor edi. Hozir men sizni naqalaringizni ko'rib chiqqan holda shunaqa xulosaga kelyapmanki, ota-ona hozir hamma birland bo'lib qolgan bo'lsa, loyga tushib, nima bo'ladi deganingiz, bu ota-onani dastidan bo'ladi degandek tushuncha bo'lib qolishi menga. Shu to'g'risida nima uchundir, ming bor uzr, nima uchundir ovozingiz yaxshi kelmayapti. Internet yaxshiroq joyga o'tishingiz tavsiya qilardim. Umuman eshitilmayapti savolingiz. Assalomu alaykum Nargiz opa, yaxshimisiz? Nima uchun bolalar 8-9 yoshli o'g'il bolalar o'zini tengdoshlari bilan o'zini solishtiradi? Nimaga menda unaqa, nimaga menda unaqa yo'q, unda unaqa bor, menda unaqa yo'q deb solishtirishadi? Bola kimni aks etadi? Bola kimniki? Demak, ota-ona muhit shunday, ular o'sgan joy shunday. Demak, ota-onani xayolidan doim shu narsa o'tadi. O'ylab ko'ringchi. Demak, ota-ona boridan rozi emas. Ota-ona boridan faxrlanmaydi, xursand bo'la olmaydi. Demak, bu gaplar hamisha oilada bor, jaranglaydi. Bular eshitgan bu narsani. Bolachalarda umuman hech qanday muammo yo'q. Bolalardagi muammo bu oiladagi muhit, tarbiya, mana shuni natijasi, oqibati. Demak, ota-onada bor shunday fikrlar. Keyingi savol beraveringlar. Assalomu alaykum. Eshitilyaptimi? Da. Nargiz opa, tuzumsiz. Avvalambor sizga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Ilmingizga baraka bersin. Mani savolim shundan iboratki, inson o'zligini anglab yetish uchun, bu mening o'zimning fikrim, ko'proq Allohning bizga bergan rizqi haqida ko'proq tushunchaga ega bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan narsam, Allohning bizga bergan rizqi, rizq haqida qanaqa fikrdasiz? Agar men o'ylayman, rizq haqida to'liqroq tushunchaga ega bo'lsak, farzandlarimizni tarbiyasi, yurish-turishimiz, o'zimizni tutishimiz, jamiyatdagi o'rnimiz ham chiroyli bo'ladi deb o'ylayman. Shunga rizq haqidagi sizning fikringizni bilmoqchiman. Oldindan rahmat javob uchun. Savolingiz uchun rahmat. Men o'zi darslarimda o'rgatayotgan bilimlarimda dinga aralashmaslikka harakat qilaman. Chunki din umumiy bir yuksak ilohiy maqsadda yaratilganligiga qaramasdan hamma har xil qabul qiladi. Hamma har xil tushunadi. Hamma har xil tushunib qolgan. Ularni qabul qilishi tushunishi ham o'zidan kelib chiqadi, o'sha bolaligidan kelib chiqadi. Misol uchun bitta yozuvni, bitta matnni ikkita inson eshitsa, ikkalasi ikki xil qabul qiladi. Misol uchun bir xil tekst o'qiladi, bitta inson zo'r ekan, yaxshi narsa ekan, qilsak bo'lar ekan,
degan g'oya tug'ilsa, ikkinchi insonda butunlay boshqa g'oya tug'ilishi mumkin. Shu menga tekkizib aytdi-da shu narsani. Yoki bo'lmaydi bu narsa. Har bir insonni ongida filtr bor. Xuddi shunday ham har bir insonda o'zini e'tiqodi, o'zini tushunchalari bor. Rizq so'zida ham hamma, hozir mana rizq deyildimi, hamma har xil narsani tushunadi. Agar sizga o'shuncha men aralashmayman, hech kimni o'qiganiga, o'rganganiga, ishonganiga, mana nimaga e'tiqod qiladi, umuman aralashmayman. Hammaning o'zini yo'li, o'zini bilimlari, olgan isbotlari, o'zini hayoti bor. Lekin sizga shaxsan meni fikrim muhim bo'lsa, men rizqni qanday tushunaman? Rizq bu har doim ham pul emas. Rizq bo'lishi mumkin mana ota-onam. Rizq bo'lishi mumkin menga kimdir hozir kimdir bir kirillik qadayapti. Qolganlar mikrofonlarni o'chirib turishini iltimos qilardim. Agar kimdir menga shirinlik hadya etsa, yoki hattoki bu mana farzandlarim bo'lishi mumkin. Bu menga yetkazilgan qanaqadir qaysidir insonlar tomonidan yetkazilgan bir yordam bo'lishi mumkin. Bu g'oya bo'lishi mumkin. Agar menga bugun qandaydir g'oya kelsa, bu ham rizq hisoblanadi. Ya'ni rizq bu hamisha ham moddiy narsa emas, bu pul emas. Pul bu alohida narsa. Pul bu mana mehnatim, xizmatim, faoliyatim, sarflagan quvvatim, bilimimni almashib olaman. Mana kimgadir bilimimni beraman, u men o'rniga pul olaman. Bu boshqa narsa. Bu daromad, bu pul. Lekin rizq bu butunlay boshqa narsa. Xo'p, insonning rizqi nimaga bog'liq? Agar inson o'z o'rnini bilsa, misol uchun aytaylik, agar men organlarni bir misol qiladigan bo'lsak, agar men jigar bo'lsam yoki men buyrak bo'lsam, buyrakligini qilish uchun hech narsa qilmaydi aslida. Unga keladigan modda o'zi keladi, ketadigani o'zi ketadi. U shunchaki protsessda jarayonda qatnashadi. U hech narsa qilmaydi aslida. U keladigan narsaga ham ta'sir qila olmaydi. Agar inson o'zini o'rnini, o'zini joyini bilsa, unga keladigan narsa o'zi keladi. Va inson o'sha o'zini o'rnidan, o'zini xotirjam holatda mamnun bo'lgan, o'zini kuchli o'zini vazifasini bajaradi. O'zini xizmatli qiladi. Agar men o'zimni o'zimni to'g'ri tanlagan bo'lsam, aniqlagan bo'lsam, keladigan kelib, mendan ketadigani ketadi. Mana shu narsani men bilib turibman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Masalan, agar hozir ko'chadagi qatnashchimiz mikrofonni o'chirmasa, gaplasha olmaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tgan darslaringiz uchun rahmat avvalambor. Juda ham foydali, ayniqsa farzand tarbiyasi bo'yicha juda ham foydali narsalar bo'ldi. Sizga savolim, 5 yoshar o'g'lim bor. Tezroq gapirishingiz mumkin. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimagadir Nargiza, sizni ko'rmayapman. Men sizni eshitayapman. Tez-tez savolingizni berishingiz mumkin. Ko'proq odam foydalanardi vaqtdan. Beravering savolingizni. Alo. Assalomu alaykum. Zafa, yaxshimisiz? Ketma-ketligini saqlagan holda, ketma-ket savol beringlar. Mumkinmi savolni beraveringmi? Bering. Savolim ko'p insonni mana atrofidagi narsalari o'sha insonni ongini ichidagi fikridagi xayollariga bog'liq bo'ladi deyilgan.
ya'ni uydagi betartibliklar ham o'sha xayolida insonni, xayolida, ongida betartiblikni ko'pligini dalolat beradi deyiladi. Menda shu darajada betartiblik ko'pki, bu narsani qanaqa qilib yengillashtirishim mumkin? Masalan, bugun hozir tozalagan joyim 15 minut, yarim soat davomida yana anaqa betartiblikka anaqa yuz tutadi. Agar bu uy tartibi tozalanishi, toza saqlanishi haqida bo'lsa, bu gap o'ylamang, uy hech qachon chiroyli tartibda bo'lmaydi. Hayot shunday-ku. Bu tabiat, dunyo shunaqa. Hech qachon hech narsa qotib bitta joyda turmaydi. Bitta joyda yig'ishtirib qo'ydingizmi, bir umr shunday turmaydi-ku. Lekin bu nima uchun bunchalar ahamiyatli? Ha bo'lsa bo'pti, keyin yig'ishtirarsiz. Bundan boshqa qiziq, muhim narsalar bor hayotda. Agar mana ichim betartib, nimaga mana ichim betartib desangiz, buni o'zingizda ishlashingiz kerak. O'sha o'zingizni bilmaysiz. Ichingizda ming xil odam gaplashadi. Bir bunday deydi, biri bunday deydi, biri bunday deydi, biri bunday deydi. Aniqlik yo'q, haqiqatan ichingizda tartib yo'q. Mana shu mavzu bugun mana shu haqda edi. Shuning uchun ham miyamiz dam olmaydi, doim ishlaydi, doim o'ylayveradi, har xil yechimlar, har xil narsalar beradi. To u kuyga soladi bizani, to bu kuyga soladi. Aqlimiz ichida tartib yo'q. Ilm olishdan maqsad o'sha aqlimiz ichida tartibni amalga oshirib, oydinlik bo'lish kerak. A, deb tushunib qolishingiz kerak. Agar ichingizda oydinlik bo'lsa, ichingizda chiroyli o'sha siz aytayotgan tartib bo'lsa, siz uchun tashqi dunyo unchalar muhim, ahamiyatli bo'lmaydi. Endi bizani ayrim nimalarni juda ham yoshligimizdan qizlarni diqqatimizni shunga qaratishgan, idealni bo'lish kerak, idealni bo'lish kerak. Butun umrimiz mana shunga sarflanadi. Na bir qobiliyat ochishga, na bir nimadir tayinli narsaga sarflamaymiz-da hayotimizda. Uyimizni yig'ishtirishga sarflaymiz. Idish, tovoq, ovqat faqat mana shu bilan o'tib ketadi umri. Ayol kishini, ko'p ayollar. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eshitaman. Rahmat sizga hammat uchun. Eshitayotgan bo'lsangiz, mana savolim, siz bergan o'sha aytgan o'sha xitoylik qishloqdan chiqqan yigit. O'sha holatda yana qaytib kelamiz. Mani holatim hozirgi vaziyat shu. Sizni ko'p nimalaringiz shu Telegram, YouTube nimalardan eshitib, ancha o'zimni nima deydi, tiklab oldim desam ham bo'ladi. Tushuncham salgina bo'lsa ham, o'zim ko'paygan, yaxshi, hayotim yaxshilab olganman. Haqiqatan ham og'ir, qiyin sharoitdan yaxshi sharoitga o'zimni o'tkazib olganman-da, yengil hayotga. Zo'r. Lekin bu yerdagi vaziyat shu yengil hayotni qolganlarga ham xohlab o'zimni jiyanimni cho'qirganman, lekin u meni o'zini hayoti bilan qayta o'zimni hayotimni og'ir hayotga o'zgartirdi. Degan xatoyingiz tushundingizmi? Buni xato ekanligini tushundim, lekin savolim shundan iboratki, qanday qilib bu narsani qayta nima deydi, o'zimdan soqit qilib yana qaytib o'zimni yaxshi hayotimga qaytish xohlayman. Uni hayoti o'ziniki, nima qilsa, men qilishga qo'limdan kelgancha qildim. Albatta. U yog'ini o'zi biladi. U yaxshi yashaydim, yomon yashaydim, ma'qulimdan kelganini qildim. Uni tushunib yetadim yo'qmi, unisi menga to'g'ri gap qizig'i qolmagandi, lekin men o'zimning hayotimni qaytadan o'sha yaxshi hayotimni qaytarmoqchiman, yengil hayotimni. Birinchidan boshqalarning taqdiriga aralashish mumkin emasligini tushundingiz. Bu juda ham katta dars bo'ldi. Uni o'zini taqdiri bor, u Xudoim unga o'ziga buyurgan narsasi bor, lekin biz aqllilik qilib, biz mana endi men bilaman qanday nima qilish kerakligini deb, juda ham ko'p atrofdagilarimizni hayotiga aralashib qo'yamiz. Buni natijasida mana shu xatti-harakatimiz noto'g'ri bo'lganligi uchun borliqdan dunyodan bitta kalta yeymiz deb tushunib olamiz. A, demak, uzr, kechirasiz. Keyin safar bunday qilmasligimizni tushunib olamiz. Lekin siz shu o'qishni, ilm olishni davom ettirishingiz kerak. Shunchaki shu vaziyat jiyaningiz orqali Xudoim sizga shu narsani yetkazdiki, hali oxirgacha emas. O'rganganlaring, yana ham o'qishni, ilm olishni davom ettirishing kerak.
Çünkü bana misal üçün siz şu narsani kashf ettiniz ki, şu narsani bilib qoldingiz ki, siz kimgadir yaxshilik qildingizmi, albatta undan qaytishini kutasiz. Men mana shunday shunday narsa qilyapman, men mana shunday qaytadi deb o'yladim. Lekin men xohlagandek bo'lmadi. Demak, hali ham nima uchundir sizni xatti-harakatingiz shunchaki emas, qaytish uchun ekandi. Siz xohlaganingizdek bo'lish kerak ekandi. Demak, hali ham sizda boshqa insonlardan nimanidir kutish ihtiyoji bor. Bundan xalos bo'lishingiz kerak. Xohlasangiz qiling, xohlamasangiz qilmang. Lekin qildingizmi, hech narsani kutmang. Boshqalardan nimadir kutmasdan yashay olasizmi yoki yo'qmi? Demak, hali yasha olmaysiz. Doim atrofdagilardan nimadir kutasiz. Ana shuni ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Demak, o'zingizni yaxshi ko'rsatgingiz keladi. Demak, o'zingizdan yaxshi odamlik yasaysiz. Nima uchun? Chunki miyangizda men yomonman degan g'oya bor. Ana shu narsa soxta bo'lganligi uchun, siz o'zingizni yomonligingizni berkitish uchun qilingan, yaxshiligingizni isbotlash uchun qilingan xatti-harakat soxta bo'lganligi uchun bu mana shunday salbiy oqibatlarga olib keldi. Hozir sizda hatto o'sha jiyaningizdan alamzadalik ham bor. Lekin u sizga sizni tarafingizni ochib berdi-ku shunchaki. Bu sizni tanlovingiz edi-ku. Uni tortishmaslik. Mana shuni qabul qilishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun o'qishni davom ettirish kerak bo'ladi. Marhamat, keyingi savol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savol bersam mayli? Mayli. Men farzandlarimni xursand qilganimda qaynonamga yoqmaydi bu narsa. Keyin baqir chaqir qilib yuboradi. Shuna qizim hayron qoladi, nega unday qilib baqir chaqir qildi deb. Shuna men bu buvajon tanlovi qo'ymayli, ular shunday baqir chaqir qilib shuni tanladi. Biz baxtni tanladik desa, qizim shunda bu ovozingiz uzilib qoldi, nimagadir. Assalomu alaykum. Hozir men oldingi savolga savolni tushundim. Mazmunini javob berib oling, chunki bu juda ham ko'p oilalarga xos holat hozirgi paytda. Ayollar, kelinlar, yosh mana bizning avlodimiz o'qib, o'rganib, qiziqib, boshqacha yashashga harakat qilganida bu atrofdagilarga yoqmay qoladi. Misol uchun men o'qiyapman, o'rganyapman, bolalarimga boshqacha tarbiya berish xohlayman, lekin nimaga xuddiki bolalarim o'zimga tegishli emas. Men bu yerdan yaxshi gapiraman, qaynona qaynotam bu yerdan uradi, kaltaklaydi, haqoratlaydi. O'sha o'zini yoshligidan qolib ketgan molsan, boshqasan, nima qilishim kerak deydi. Hattoki yosh kattalar qo'l ko'taradi kichkina bolachalarga. Ha, tushunaman, hammani vaziyati, holati, sharoiti har xil. Lekin vaziyat juda ham og'ir bo'lsa, ya'ni endi har xil kattalar bor, har xil buvidodalar bor. Ya'ni ichsa, haqoratlasa, so'kinsa, juda ham nomaqulchiliklar qilinsa, bolalarni olib qochish kerak. Men shunday deb o'ylayman. Bolalarni himoya qilish kerak. Kattalar yoshini yashab, hayotini yashab o'tib bo'lgan. Lekin ular bolada jarohat qoldirishga haqqi yo'q. Va siz ona sifatida o'z farzandlaringizni himoya qilishingiz kerak bo'ladi. Yaxshi tushuntirishga harakat qilasiz, himoya qilishga harakat qilasiz, yaxshi gapirishga harakat qilasiz. Mayli, qo'ying, oyi, keling, men o'zim qarayman shu bolamga. Qo'ying, siz damingizni oling, qo'ying, mana siz choy iching, televizor ko'ring. Qo'ying, siz asabiylashmang. Siz shuncha bolani katta qilib qo'ygansiz vaqtida. O'zimni bolam, qo'ying, men o'zim kelishib olaman deb bolani himoya qilishingiz kerak bo'ladi. Agar yaxshi gap bilan, yaxshi yo'l bilan qila olmasangiz, buni uddalay olmasangiz, bolani qochib ketishmas, o'sha joydan alohida yashash kerak bo'ladi. Bolani bolaga aytilgan gap shunaqa katta ruhiy jarohat bo'lishi mumkinki, keyin u bola baxtsiz bo'ladi. Shuning uchun bola o'zini himoya qila olmaydi, ota-ona kelishgan holda bolalarini, o'zini, oilasini himoya qilish kerak. Va albatta o'sha kattalar bilan ham munosabatlarni yaxshilashga harakat qilish kerak. Qaysi ma'noda? O'sha kattalarning xatti-harakati ham meni ichki dunyoimni aksi. Demak, menda hali ham o'zimni ota-onamga nisbatan yoki o'zimni buvi-dodalarimga nisbatan alamim qolgan.
Men haliyam bu narsani hal qilmaganman. O'shanchu mana shu narsa meni hayotimda uchraydi. O'shanchunam men shunaqa oilaga tushib qolganman. Baribir ayol ustida ishlash kerak bo'ladi. O'zining tushunchalarini o'zgartirish kerak bo'ladi. Keyingi savol, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga quyidagicha savol bermoqchi edim. Balandroq ovozda gapirsangiz. Sizga savolim shunaqa edi. Mani o'g'limda autizm kasalligi belgilandi, shunaqa kasalligi bor ekan. Shu bilan birga uni hozir nutqida nutqi yo'q, rivojlanmayapti-da. Shu uchun men o'zimda nimani o'zgartirsam o'g'limga yordam bera olaman, shuni so'ramoqchi edim. Hozir oxirgi o'rganayotgan ilmlarim natijasida hozir olimlar shuni aytadiki, shuni ta'kidlaydiki, autizm kasallik emas. Aslida sabab shundaki, endi bu katta mavzu, hozir bunga bir qanchadir vaqt kerak bo'ladi. O'zgacha bola dunyoga keladi. O'zgacha. Ya'ni shunday qobiliyatli bolalar dunyoga keladiki, ularni eshitish kanali, eshitish qobiliyati juda ham kuchli rivojlangan. Ya'ni juda ham chustvitelniy, ta'sirchan. Ya'ni shunday bolachalar dunyoga keladiki, ular boshqa odamlar eshita olmaydigan ovozlarni, vibratsiyalarni qabul qila oladi. Ularni quloq pardalari, ularni mana shu eshitishga, ovozlarni, tashqi dunyoni to'lqinlarini qabul qilishga qaratilgan nerv hujayralari juda ham kuchli va juda ham ta'sirli. Bunday bolalarni bolaligidan himoya qilish kerak. Ya'ni ular shovqinni yomon ko'radi. Ular baland ovozdan qo'rqadi. Ularni atrofdagi mana shu shovqin, baland televizor, bu narsalardan ehtiyot qilish kerak bo'ladi. Farzandingizga ko'pincha quloqiga paxta tiqib qo'ying. Sezsangiz ham kerak, u o'zini tortadi, olib qochadi. U har xil ovozlarni eshitadi, eshita oladi. Lekin tashqi muhit, mana uyda ham agar baqir chaqir bo'lsa, u shunaqa qo'rqadiki, bundan bu qulog'iga ta'sir qilib ketadi, miyasiga ta'sir qiladi. Va endi onani o'quvi, ona bu bunday bola bilan nima qilishni bilmaganligi uchun, bolaga qara olmaganligi uchun bola asta sekin-sekin tashqi dunyodan qarang, uni Xudoim tashqi dunyoni vibratsiyalarini eshitishga, anglashga mos yuborgan. Lekin tashqi dunyo bu bolani qo'rqitgani uchun u sekin-sekin ichiga kirib ketishi boshlaydi. Ichki dunyosi bilan ovora bo'lib qoladi. Bu kasallik emas, bu norma emas, bu patologiya emas. Lekin ming afsus hozir vrachlar bunga autizm deb tashxis qo'yadi. U bola shunchaki ichiga kirib ketadi tashqi dunyoda dan qo'rqqani uchun. Bunday bolada qo'rquvlar kuchli bo'ladi. Bunday bolalarga maxsus parvarish kerak, ularni ehtiyot qilish kerak. To'y, hasham, bayram, unaqa narsalar yoqmaydi bunga. Ular bilan gaplashish kerak, ko'proq gaplashish kerak. Ular juda ham qiziquvchan. Ular kosmosni, ular butun borliqni o'rganadigan insonlar aslida. Uni kasal deb o'ylamang, uni normal deb o'ylamang, uni yaxshi ko'ring, u bilan past ovozda gaplashing, unga e'tiborli bo'ling, men yoningdaman deng, kechasi qo'rqadi ko'p bunaqa bolachalar. Ha, shunaqa. Himoyani his qilsin. Endi hozir bu hozir olayotgan bilimlarim o'zim hozir o'qish davridaman, oxirgacha o'qib o'rganganim yo'q, o'qib bo'lganimdan keyin alohida qanaqadir tematik mavzular beraman. O'shanda siz farzandingizni yana ham yaxshiroq tushunib qolasiz. U bilan ko'proq gaplashing, shug'ullaning, o'rgating, tushuntiring, kitobchalar o'qing, birga yolg'iz qoling ko'proq. Tinchlik kerak unga. Tinchlik kerak. Tinchlik va himoya kerak. U qo'rqadi. Assalomu alaykum Nargiz opa. Qarimna, eshityapsizmi? Ey, Nargiz Sattar. Kim bilan gapirayotganda boshqa odam qo'shilmay tursa yaxshi bo'ladi. Aha, eshitaman. Assalomu alaykum Nargiz opa. Va alaykum assalom. Avvalambor hamma fikrlaringiz uchun rahmat sizga.
Men qalb muammosi bo'yicha juda ko'p muammoga uchrayapman. Oyna praktikasi, yana meditatsiyalar qilyapman. Lekin hech ham qalbimni eshita olmayapman. Qalb qanday qilib eshitsa bo'ladi? Nima qilasiz qalbingizni eshitib? Nimaga erishmoqchisiz? Qalbingizni eshitsangizmi bo'ladi? Qalbimni eshitsam, o'zimni eshitsam kerak deb o'ylayman. O'zingizni eshitsangizmi bo'ladi? Nimani eshitib qolasiz o'shanda? Nimani bilib qolasiz? Nimani bilmoqchisiz? O'zimni bilmoqchiman. Kimman? Nimaman? Boyni aytganingizdek, nima uchun yaratilganman? Bo'ldi, aytdim, yechimlarni berdim-ku, o'qing, o'rganing. Yaqinda puls loyihasi boshlanadi. U ham juda ham kuchli, voqelikni boshqarish kursi boshlanadi. U ham ko'p mana shu narsalarga qaratilgan. O'qishni davom eting, ketma-ket o'zingizga reja qilib qo'ying. Birinchi bunda, keyin bunda, keyin bunda, asta-sekin ochiladi. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum, Nargiz opa. Eshitaman. Nargiz opa, men bir narsa so'ramoqchi edim, avvalambor. O'rgatganlaringizga kattakon rahmat. Ballarni ovozda gapiravering. O'rgatganlaringizga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Nargiz opa, men shu sen ko'chaga chiqsam xo'jayinim bilan qaynanam shuni ko'rsalar nimagadir mandan jahllar chiqadi, o'g'illarni qizg'anaman, bilmayman. Qayoqqadir borsa birga jahllar chiqadi. Agar ular meni tashab ketib olib kelmasalar, o'zim taksida yoki transportda yetib kelsam qanaqadir ular xursand bo'ladilar meni olib kelmaganlari uchun. Yana men bilan yaxshi gaplashadilar. Agar xo'jayinim bilan birga kelib, birga ketsam qaynanam jahllar chiqadi. O'sha sharoitdan chiqib ketishga menga iloji bo'lsa to'g'ri maslahat berasizmi deb aytdim opam. Tushundim savolingizni. Juda ham ko'pchilikda uchraydigan masala bu yosh bola pozitsiyasi. Siz hali ham o'zingizni yosh boladek his qilasiz. Bitta erkakni ikkita yosh bola ayol talashadi. Xuddi bir o'yinchoqdek, meniki yo'q, meniki. O'qing, o'rganing, ilmli ayol bo'ling, shukronalik kurslaridan boshlang. Agar hali o'qimagan, o'rganmagan bo'lsangiz, ulg'ayishingiz kerak. Yosh bolacha bo'lganligingiz uchun sizga munosabat ham yosh boladek. O'zingizni ham yosh boladek his qilasiz. Xafa bo'lasiz, aras qilasiz, rashq qilasiz, qo'rqasiz, gaplashib ola olmaysiz. Ya'ni siz u yerda to'laqonli uy bekasi emassiz. Siz yosh boladeksiz. Qaynonangiz ham yosh bola. Odani bog'chada ikkita qizcha bitta bola uchun talashadi-ku, ilmiy maktabda. Daje maktab emas, bog'cha darajasi. Ulg'aying, iltimos, o'qing, o'rganing. Ilmli ayolni hurmat qilishadi. Assalomu alaykum, Nargiz opa. Savollaringiz uchun rahmat kattakon. Lekin bizani uyda xo'jayinim xiyonat qilganlar, 3ta bolam bor. Xiyonatlarga hammasiga chidab keldim. Lekin bolalarim shu urush janjalni ko'rib, shu muhitda katta bo'lyapti, shundan ta'sirlanyapti. Bundan qanaqa chiqib ketsam bo'ladi, bolalarimni qanaqa qutqarsam bo'ladi, menga to'g'ri maslahat berishingizni so'rayman. Iloji yo'q. Qanaqa qilasiz buni? Ta'sirlanadi deb bola. Ko'p katta bo'lib o'rtangizdagi masalani hal qilib, chiroyli emas hal qila olmasangiz, birga qolib qololmasanglar, ketib ketolmasanglar, bolalarni oldi urjanjal qilsanglar, gaplashmay to'nqillab yursanglar ta'sir qiladi, ta'sir qilmay iloji yo'q. Sizda bu vaziyatda chiroyli chiqib ketish uchun bolalar bilan har bittasi bilan alohida alohida o'zini yoshiga, o'zini barcha narsasini xarakteri bor, o'ziga mos gaplar bilan gaplashish uchun sizga ilm kerak, siz tayyor bo'lishingiz kerak bunga. Ularda eng bitta narsa, eng katta narsa ular qo'rqadi. Ularda juda ham katta qo'rquv, go'yoki oila tarqalib ketadi, otasini yo'qotadi, onasini yo'qotadi, onasi azoblanadi. Mana shu narsadan bolalar qo'rqadi. Juda ham qo'rqadi. Chunki ular yashab qolish kerak, yashab qolish uchun ona kerak, sog'lom ona kerak, himoya kerak, boqish uchun ota kerak. Otadan ham ko'ra bolalar ona uchun qo'rqadi. Ularga onasi yonida bo'lish kerak. Ular oyoqqa turguncha ona turib berish kerak. Ona kuchli bo'lish kerak. Kuchli qaysi ma'noda? Nima bo'lsa ham tankiday turib beraman, temir xotinda emas. Ilmli ayol bo'lish kerak.
o'zini himoya qila olish kerak, gaplasha olish kerak, katta odamlarda gaplasha olish kerak. Xo'p, yo'qmas ekanman, ma'qul kelmabman. Haqqi bor, hamma ham kimidir yaxshi ko'rib qolishi mumkin. Xarasho, xo'p, boshqa ayol bilan ketmoqchi ekansan. Bu yog'ini ta'minlash kerak, to'g'rilash kerak, to'g'rilab bering bo'lmasa. Ketavering, yashavering kim bilan yashasangiz. Uy joy qilib berish kerak erkak kishi. Ta'minlash kerak, oyiga menga mana shuncha, mana shuncha xarajatimga pul kerak. Sharoit qilib berish kerak. Bilganini qilmaydimi? Ayol kishini o'sha ayol kishi uchun, ayoli uchun, uchta farzandini ta'minoti uchun mas'uliyatni bo'yniga olib, mana shu narsani hal qilib berib, bilganini qilmaydimi? Lekin ayol kishi yolg'iz qolib ketishdan qo'rqadi. Ayol qo'rqoq. Hamma narsaga ko'nadi. Mayli nima bo'lsa ham shu bolalarim otasi, mayli nima bo'lsa ham bolalarim otasi asabiylashadi, gaplasha olmaydi, kasal bo'ladi, alamlarini yig'adi, bir kun portlaydi, bolalaridan alamini oladi, xotirjam emas. Go'yoki mana shunaqa jinnixonada oilani saqlab qoldi, go'yoki oila saqlandi, lekin chirib ketgan, ichida bir na mehr bor, na hurmat bor, na bir o'zaro ishonch bor, hech balo yo'q, oilani o harfi ham yo'q, lekin oila saqlanib qoldi mana shu jinnixonada. Конечно, bola travma oladi. Ikkita kopkotda odam o'tirib hal qilib olish kerak. May qara, gaplashib olaylik, yosh bola emasmiz-ku. Nima xohlaysan? Nima xohlaysan? Menga mana bu narsa to'g'ri kelmaydi. Men yashamayman boshqa ayol bilan yoki men bunaqa sharoitda yashamayman. Menga iltimos sharoit qilib bering, men sizni tinch qo'yaman. Katta odammiz, qolganicha yashashingiz mumkin. Biling, kuningizni ko'rib ketasiz, sizni rizqingiz ham oldindan belgilangan, bolalaringiz ham har bittasini rizqi bor. Da, niyat, keling hal qilib olaylik, normalni hal qilib olaylik. Mana shunaqa gaplashishga, hamkorlik qilishga, kelishga o'rgatmagan bizga hech kim. Bizaga baqirishga, azoblanishga, yutishga, qiynalishga o'rgatishgan, chidashga o'rgatishgan, muammoni hal qilish o'rgatilmagan bizaga. Muammoga ko'z yumish o'rgatilgan. Chunki mana shu xiyonatdan bir kunda bo'lmagan bu narsa, tapitib osmondan tushmagan. Yillar davomida nimadir o'zgargan, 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 ayol e'tibor bermagan. Siz e'tibor bermagansiz, siz boshidan hal qilmagansiz. Siz ko'yningiz birinchi marta ko'yningiz sezganda gaplashib olmagansiz qat'iyatlik. Oldira olmagansiz shu narsani, ko'yningiz sezib yuravergan. Sovuvchilik tushayotganini, nimadir o'xshamayotganini, ha o'tib ketar, ha o'ziga kelib qolar, ha endi mana bunaqa bolalar bilan bo'lib qolganmisiz, erkakga e'tibor bermay qolganmisiz, erni o'rniga bolalarni qo'yib qolganmisiz. Mana shunaqa ayollar bolasiga erga tegib oladi yoki ishiga erga tegib oladi. Demak, erkak kishi ham nimadir ololmagan sizdan. Nimadir qidirgan keyin chetdan. Aytmoqchimanki, bu vaziyatga ikki taraf bir xil sababchi. 50-ga 50. 50 Siz erizga gapingizni o'tkaza olasiz. Bemalol. Xohlagan narsam. Hozir meni o'rimda shuning uchun yakun qilib qo'yaylik oldingi savolni. Aytmoqchimanki, bu sizda ham ayb yo'q, turmush o'rtog'ingizda ham hech kimda ayb yo'q, hech kimda. Bu ilmsizligimizdan. Mana shu vaziyat ham sizga ko'p narsalarni o'rgatadi, o'rganishingizga majbur qiladi. Lekin katta odamlarda gaplashib olish kerak. Mana shu bolalarning kelajagi, o'zimizni xotirjamligimiz uchun hal qilib olaylik. Nima qanday qilamiz bu yog'iga? Bo'ldi. Mana shu narsani qilish kerak. Qat'iyan qaror qabul qilish kerak, qadam qo'yish kerak. Marhamat, keyingi savol. Nargiza opa, assalomu alaykum. Nargiza opa. Maylimi savolimni bersam? 4,5 yoshli bolam tirnog'ini tinmasdan tishlayapti. Buni qanaqadir menga yoki psixologik bog'liqli joyi bormi? Albatta, 100%. 100%. Bu ichki bezovtalik. Bolada xavotir bor.
bolani ichida xavotir bor. U nimadandir qo'rqadi. Uyda baqir chaqir bormi? Dadasi qattiq qo'lmi? Kim qattiq qo'l? Nimaga bola bemalol emas? Nimaga bola xotirjam emas? Bola qo'rqayapti. Bola himoyaga muhtoj. Turtkiliydimi hamma? Nimaga u bemalol emas? Bola bemalol emasmi? Himoyada o'zini his qilmaydimi? Mana shunaqa narsalar bilan aks etadi. Assalomu alaykum. Nargiza, assalomu alaykum. Savol bersam ma'lum. Assalomu alaykum. May. Va alaykum assalom. 8 yoshli qizchada vitiligo kasalligi aniqlandi deydi jiyanimda. Hozir meditsinada buni davosi yo'q ekan. Shunga sizni ish tajribangizda bo'lganmi? Ota-ona o'zini o'zgartirsa? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Endi bu ham bittada paydo bo'lmagan, masalan 7 yoshgacha mikrofonni 7 yoshgacha bola juda ham ona bilan bog'liq bo'ladi. Ko'pincha undagi ham o'zgarishlar ona bilan bog'liq. O'sha narsa paydo bo'lganida bola balkim juda ham kuchli stress, qo'rquvni kechirgandir. Riski tanasida shunaqa disbalans modda almashuv muvozanatdan chiqib ketgan nimadir yoki bu onasi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Onasi qanaqa og'ir stress kechirdiki, manday narsa bor-da, har birta insonni o'zini immunitet tizimi bo'lsa, oila bo'lgandan keyin umumiy immunitet bo'ladi. Ya'ni bitta oilani immuniteti bitta bo'lib qoladi, umumiy. Aytaylik, agar ota-ona juda ham qattiq urushib qolsa, ularni tanasi kuchli, baquvvat qanaqadir ko'tarishi mumkin yoki bosh og'riq yoki davleniya bilan o'tib ketishi mumkin, lekin bolalarni mana shu kuchli vibratsiya, mana shu kuchli salbiy quvvatga bolalarni tanasi dosh bera olmasligi mumkin. Bola ko'tara olmaydi buni. Shuning uchun onada yoki otada yoki o'rtasida nimadir kuchli, shunaqa ham kuchli narsa bo'lganki, ona buni yutorgan yoki qanaqadir yengil o'tkizgan, bilmadim qanday o'tkizgan, ko'tara olgan, lekin bolani tanasi chidamagan. Bola mana shu narsani o'ziga olgan. Bolaniki ko'tara olmagan, bolaga ta'sir qilib ketgan. Ko'p holatlarda ota-onani ichki holati riski sirasi bolaga ta'sir qiladi. Chunki immunitet umumiy, bitta. Kattalarni tanasi ko'tarish mumkin. Bolalarniki dosh bera olmaydi. Shuning uchun ona baribir o'z ustida ishlab ko'rish kerak. Ona ham bola ham ishlab ko'rish kerak. Uni sababini ko'rish kerak. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana ikkita savolga bermoqchi edim. Birinchi savolim, oilada diniy tarbiya olmaganmiz, sabr menni o'sganmiz. Turmush o'rtog'imning oilasi ham shunaqa. Men psixologik treninglarga qatnadim. U yerda 15 ta ayol bo'lsa, 13 tasi ro'mollik edi. Men o'zimni o'sha yerda juda ham aybdor his qildimmi? Vijdonim qiynaldi, lekin hech boshlashga qaror qila olmayapman. Namozni boshlashga bir tomondan balkim ochilmayotganimga ham sabab shudir. Balkim din bilan bog'liqdir. Dinni tanlashim kerakdir. Deb o'zimni aybdor his qilyapman. Birinchi savolim shu, ikkinchi savolim. Savol qani? Savol yo'q. Savol bering. Siz holatni tushuntirib berdingiz. Savol nimada? Savol o'sha qiynalyapman. O'zimni diniy tarbiya olmaganim uchun aybdor his qilyapmanmi? Bu savol emas. Savol bering. Siz holatingizni tushuntirib berdingiz. Savol nimada? Xo'p, shunaqa ekan. Savol nima? Balki to'g'ri yo'limni topmayotganimga sabab ham shudir. Balki boshlashim kerakdir. O'zimda. Savol yo'q. Siz hozir ichki fikrlaringiz bilan bo'lishyapsiz. Assalomu alaykum. Savol bersam bo'ladimi? Yo'q, hozir gaplashyapman boshqa qatnashchi bilan. Savol bering. Unda ikkinchi savolimga o'taman. Qizimni savol topolmayapman, chunki ikkinchi savolim qizim 6 yosh. Qarang, to'xtang, qochmang.
muhim muammodan qochib ketyapsiz. Men sizni spetsial bilib turib, tushunib, sizni bir nuqtaga olib bormoqchiman, lekin siz qochib ketyapsiz. Siz o'zingizni qiynayotgan masalani hal qilmasdan boshqa joyga yana qochyapsiz. Ana misol, men sochimni kessam, tirnog'imni bo'yasam, rohatlanaman. Men sizni tushunmayman. Qiynalmayman, vijdonim qiynalmaydi, ochiq kiysam va hokazo. Tushundingiz? Mana tushundim. Menga holatingizni tushuntirishingiz shart emas. Men uni tushundim. Lekin qarang, siz savol bera olmayapsiz-da? Tushunyapsizmi? Chunki balki o'sha ochiq mayotganimga dindan xabarsizligim balkim ayb nimami, aybimi tushunmayapman-da, nimagadir shuncha treninglarga boribman, bilimlarni olibman, yaxshi o'sha payt ta'sir qiladi, yana vaqtlar o'tgani bilan yana hozir yana bir sizni tushundim. Siz menga yana holatingizni tushuntiryapsiz. Uni har xil tushuntirishingiz mumkin. Oilada bundayman, bu yoqda bundayman. Men sizni chizib tushunib turibman, lekin qarang, savolni ifodalay olmayapmiz-da. Agar siz savolni ifodalay olmasangiz, javob kelmaydi. Savol bersa odam javob qidiradi. Men javob olishga tayyorman, men yechim qidirishga tayyorman degani. Agar siz savol berishni o'rganmasangiz, ya'ni bu yuraverasizlar shunaq qilib. Bu yoqdan buni olasiz, bu yoqdan buni olasiz. Niyoliq, na biyoliq bo'lib yuraverasiz. Xo'p, savol, aybdorlik hissidan qanday qutulsam bo'ladi? Yoki mana shu holatdan qanday chiqib ketsam bo'ladi? Yoki nimaga men buni qilaman? Nimaga? Mana misol uchun hammani o'zini yo'li bor. Kimdir ro'molga kiradi, kimdir kirmaydi, kimdir sochini kesadi, kim nimaga men o'zimni boshqalar bilan solishtiraman? Nimaga men o'zimni borimcha bo'la olmayman? Namozni, ro'molni qalbga solish kerak-ku, u qalbga sosa qilinadi. Bo'lmasa soxta bo'lib qoladi. Lekin men nimaga o'zimni boshqalar bilan solishtiraman? Nimaga men o'zimcha bo'la olmayman? Nimaga men o'zimdan xijolat qilaman? O'sha meni atrofimda o'tirgan ayollar ham normal har xil ayol ko'p. Xo'p, agar o'sha yerda atrof muhitimda 18 tasi ro'molsiz bo'lganda, men o'zimni yaxshi his qilarmidim? Nima farqi bor atrofdagilarni? Nimaga atrofdagilar meni ichimni belgilab beradi? Nimaga atrofdagilar meni kimligimni belgilab beradi? Mana shunday savollar bo'lish kerak sizda. Nimaga men bundayman? Nimaga men o'zimnikida tura olmayman? Nimaga men o'zimni bilmayman? Bir tomondan xudodan qo'rqasiz, ikkinchi tomondan o'zingizni ayblaysiz, uchinchi tomondan ming xil fikr bor xayolingizda. Bitta to'xtam, bitta yechim yo'q-ku. Qo'rqmang savol berishga, qo'rqmang nuqtasiga urishga. Nimaga men bunaqaman deng? To'g'ri, nimaga men bunaqaman? Ana shu to'g'ri savol. Lekin men hali dinga tayyorman ham deyolmayman. Birovga havasim ketgani yo'q. Oqlamang o'zingizni. Oqlamang, tushuntirmang hammaga yaxshiligingizni. O'qing, o'rganing, izlaning. Bugungi dars, bugungi mavzu shu uchun edi. Hozircha siz o'zligingizni bilmaysiz. Hozircha siz ichingizda o'zingizni ayblaysiz. Sizda bir tonna, bir vagon aybdorlik hissi bor. O'shaning uchun hammaga yaxshiligingizni isbotlagingiz keladi. Shu qatorda Xudoga ham yaxshiligingizni isbotlagingiz keladi. U sizni shunday qilib yaratgan. Siz o'zingizni unutgansiz. Shuning uchun o'qing, o'rganing, izlaning, kursida qatnashing. Bo'lmasa bu narsadan hech qachon xalos bo'lmaysiz. Assalomu alaykum. Men 7 yildan beri bo'yimda bo'lmayapti, bolali bo'la olmayapmiz. Doktorlarga borsak, hamma doktorlar bo'ladi, sizlarda harakat qilinglar deyapti. Nu erimda blok bormi? Men o'zimda blok bormi? Lekin o'zimni yo'nalishim psixologiya yo'nalishdaman. O'zim psixologiya sohasidaman. Nima uchun bola bo'lmayapti? Ukalingda ham blok bor. Avvalambor Xudodan. Lekin shu orqali ham nimadir anglashingiz kerak-da, shu orqali ham nimadir tushunishingiz kerak. Ishlash kerak, sababini ko'rish kerak. Men bunday ayta olmayman. Har xil sabab bo'lish mumkin, har xil. Genetik sabab bo'lish mumkin. Nima uchundir qo'rquv bo'lishi mumkin. Farzand ko'rishdan qo'rquv, nimadir bor tegida, nimadir bor. Inson shunaqa holatga tushish kerakki, Xudoim farzand beradimi?
bermaydi mi? Man baribir taqdirimdan roziman. Man xursandman. Siz hozir ham farzand bersa, bermasa xursand bo'lishi uddalay olishingiz kerak. Asosiy masala shunda. Agar uddalay olsangiz, keyin bu hal bo'ladi. Berilish kerak bo'lsa beriladi. Berilish kerak bo'lmasa berilmaydi. Qattan bilasiz nima sizga buyurilgan. Lekin siz har qanday holatda ham ich-ichingizdan, qalbingizdan o'zingizni taqdiringizdan rozi bo'lishingiz kerak. Asosiy masala shu. Kimdir nimadandir norozi, ichingizda norozichilik bor. Mana shuni sabablarini topish kerak. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nargiza opa? Da, ishdaman. Ha, bitta so'ramoqchi edim. Men ko'pincha bitta narsa mana kitoblar ham o'qiyapman. Bitta narsa boshlaymanda, oxirgacha baribir yetkaza olmayman. Samodisiplina o'shalar to'g'risida hozir o'qiyotuvdim-da, no, yana boshda qilaman, yana tashab qo'yaman-da, oxirgacha hech hali yetkazishani, o'shani anaqamga butun avtomatikki qilishga hali hech o'sha oxirgacha qila olmaslik anaqamma bor-da, o'shani qanaqa yet ana qilish mumkin, qat'iyatli bo'lib narsaga erishish mumkin demoqchi edim. Bu sohada tegishlimi? Sohaga tegishlimi? Yo'q, yo'q, hayotimda, yo'q, hayotimda o'zim, yo'q, men uyda o'tiraman, uy bekasman-da. Ovqat oxirigacha pishirasizmi? Ha, ular anaqa qilaman. Masalan, vohli turish, mana ko'pin voh anaqa qilish, keyin ana xarakterimda ham nima qilasiz vohli turib? Konkretni ayting menga, konkretni. Voh nima sizni qiynaydi? Nimani oxiriga yetkaza olmayapsiz? Konkretni ayting. Boshlasangiz, kir oxiriga yetkazasizmi? Ha, ha, yo'q, unaqa narsalar emas. Nima muammo? Konkret ne deyin, nima muammo? Ertalab turishmi? Mashq vaqtli turishni ham anaqmoqchi. Ko'pincha uxlab qolaman, ha, mana shunaqa. Nechida uxlamoqchisiz? 6 da o'zim ana qilaman. Ko'p joyda o'qidim, o'sha baraka bo'ladi, anaqa bo'ladi, o'sha. Baraka topkir. Hamma har xil. Siz agar 6 da turmasangiz, biron ishingiz qolib ketadimi, siz gap eshitasizmi? Yo, o'zingizga o'z xo'jayimisiz? O'zim mana shu xolavotdim-da. To'xtang. Siz gap eshitasizmi oltida turmasangiz? Yo'q. Qanaqa? O'zingiz xo'jayimmisiz o'z uyingizda? Qanaqa ma'noda? Biron ishingiz qolib ketdi. Mana bo'ladi, kelinlar vaqtli turmasa gap eshitadi. Ulgurmaydi ishiga. Ishga borish kerak, bolalarni jo'natish kerak. Ular vaqtli turish kerak. A bir xil odamlar bor, tura olmaydi vaqtli. Baraka topkur tura olmaydi. Hammani organizmi har xil, hammani biologik soati, tanasidagi biologik jarayonlar har xil. Bir xilla to'rdan turib oladi. Bir xilla kechasi yotadi. Bir xilla kechasi uxlay olmaydi kunduzi. Hamma har xil, nima muammo? Bu sizni ishingizga, hayotingizga xalaqit beradimi yoki yo'qmi? Agar siz misol uchun 7 8 da tursangiz ham, lekin hamma ishingizga ulgursangiz, xursand bo'lsangiz, baxtli bo'lsangiz, nima muammo? Bo'ldi, ha, rahmat. Ha, rahmat. Sizni qabul qiling, o'zingiz hayotingizni o'zingiz tashkillashtiravering. Sizniki shunaqa. Lekin hozir azgincha. Lekin ertalab tura olmaslik quvvatsizlikdan bo'lsa, agar men boshimni ko'tara olmayman, men nimaga faqat uxlayman, men kuchim yo'q, quvvatim yo'q bo'lsa, bu boshqa masala. Eshitaman. Assalomu alaykum. Nargizapa, men savolim shundan iboratki, 14 yoshli o'g'lim bor. Mana men bu o'g'lim mana shu kanikul davomida ishlasin yoki de bo'sh o'tirmasin yoki nimagadir qatnasin. Xo'jayinimlar hali ishlashga ulguradi, o'qishga ulguradi. Biz ikki talablama qanaqadir tarbiyadan tarbiya qilamiz. Shuni men hech ham xo'jayinimga tushuntira olmayman. Mana ozgina bo'lsa ham vohli turadi. Dangasalikka uchrab qolyapti-da o'g'lim. Mana shu qiynayapti hozir. Shuni tushuntirib bera olmayman xo'jayinimlarga hozir. Turmush o'rtog'ingiz ertalab ishga ketadilarmi? Ular haftada ikki marta keladilar uyga, begovatda ishlaydilar. Komandirovkasini ishda. Siz turmush o'rtog'ingizdan nimaga xafasiz? Xafaligim men shu bolani qanaqadir dangasalikka yo'liqtirib qo'yib o'tiradi bo'lim. Uxlaydigan payti, mayli uxlasin, ishlasin. Dangasalikka yo'liqtirib qo'yasizmi?
Yo, ula dengesi mesle. Siz Maş... uziz dengesini de ayıbıyız mı? Odam çakkan buluş gerek, odam faul buluş gerek, odam aktif ne buluş gerek. Siz aktif ne odam mısınız uziz? Yo. Ne mafalıyız bu olada? Kursatı verin aktif ne hayatı. Kursatı verin, bola geçe, ona hakkı buna hakkı işlemiydi o. O adasını korvattı mı? Ada yok yanıda. O untur yaşlı bolagi yanıgi ada gerek. Hopmayla, komandirovka deyken, aktif ne insan mı? Hani onge kursatı veriyle ne bakılış gereliyin? Yok ki siz aktif ne misiniz? Ertelap turas, ketik yugurup gelamız, ketik veli küçamız, gimnastika klas mı, muzikali koyvalas mı, derske boras mı, şiz bol mu, hobi bor mu, sizi hayatıyız aktif ne, faal mı? Yok, goyo ki sizi hayatıyız beyi korkut biti etken deyim o cizge, içizde. Yo, mesela ben uzun ne, ertelap okulu turup, her doğum gidiyor şu namazım okuyum, işlerim, bişmek okusam, okuyum. Hani, sağolunda tamam, cevap vereyim. Siz goya ki hayatınız bir korkut bit etken dek mi? Siz geçizde. Şuna karo. O şuna karo mu? Demek ki bana şu narsan oğlu izde koruyup siz. Yok ki turmuş otağız geniz batan bir korkut kız yaptı, bir korkut yaptı, yaptı vaxtı. Bir korkut vaxtımız otuk bit yaptı. Degen narsa sizde bosa, bu narsanı balayız kursat bir uğradır. Siz uzizikini kabul kılamıyorsunuz, uzizikini hal kılamıyorsunuz de balanı ki otkali bolada kuru uğrası uziz yok mu genler sen? Nama kılışım kere şu ne dedi? Hop, uzizi birinci oranda, uzizi birinci oranda kabul kuleyin. Nama ki hayatın bir ekor gütü pit epti, vaxtın bir ekor saflamamandı vaz. Nama ki? Nama ki? Hayat izle. Uzizden narazısız. Kaçan ki uzizden narazçiliğini yukatsayız. Turmuş ortağızdan narazçiliğini yukatsayız. Bola uzige ki bola. Kerim yine bir ahirge savallı kabul kılamız. Selamun aleyküm. 11 yaşlı oğlumdu. Nutqara avan buluşu için. Men nima qilishim kerek. Tutulup gapiradi. 11 yaşlı oğlis. Savolim tushuntirildimmi? 11 yoshli o'g'lingiz tutilib gapla, tutilib gapiradim. 11 yoshmi? Alo. Bu qachon boshlangan? Bu qachonlardir boshlangan-ku? Savol ber, savol bergan qatnashchi, savolimga javob bering. Ovozingiz kelmay qoldi. Men bersam bo'ladimi? 11 yoshli o'g'lingiz tutilib gapiradi. Aha, ba'zi-ba'zi tutilib qoladi. Bu qachon boshlangan? Bu aniq eslolmayman vaqtini. Kichkinaligida bo'lgan-ku bu. Judayam kichkina bo'lmaganlik. Nimadan qo'rqqan? Buni hal qilishingiz kerak, buni bilishingiz kerak. U nimadan qo'rqqan? Siz nimadan qo'rqib ketgansiz? Bunga baribir ishlash kerak, sababini bilish kerak yoki individualniy konsultatsiya kerak. Psixolog bilan ishlash kerak, detski psixolog kerakdir. Sababini bilmasam qiyin. Qiyin menga javob berish. Keling oxirgi savolni qabul qilamiz va shu bilan bugungi uchrashuvimizga yaqin yaqinmiz. Assalomu alaykum. Nargiz opa, ilmingiz uchun katta rahmat sizga. Juda ham xursand bo'lib, maza qilib eshitdik. 3 yildan beri sizni eshitaman, shug'ullanaman. O'zi kasbim boshqa, lekin psixologiyaga juda ham qiziqdim. O'z usulimda ishlab, konsultatsiya darslaringizdan o'tib, ancha narsani o'rgandim va o'zgarishlarga o'zgarishlar bo'ldi hayotimda. Endi hali ham davom ettiraman. Menimcha o'z ustida ishlagan odam yoki aqli ochlik boshlangan odamda hech qachon o'rganishdan charchamaydi odam, to'xtamaydi. Lekin mana shu uchun faqat psixologiyadan, kurslardan olib bo'lmaydi-ku. Hop. Alo?
Boshqalarga ham, boshqa ayollarga ham yordam berish uchun dalil kerak. Shu qaysi oliygohni o'qishni siz tavsiya qilgan bo'lardingiz? Chunki menga Yevropa psixologlari bilan ham tanishib chiqdim. To'g'ri, bizning mentalitetimizga umuman to'g'ri kelmaydi ularning maslahatlari. To'g'ri, qaysidir jihatlari to'g'ri keladi, lekin bizning mentalitetimiz boshqacha, qadriyatlarimiz boshqacha. Qaysi oliygohni o'qib, o'sha diplomni egallab, 40 dan oshgan bo'lsam ham, shu sohaga kirib kelishni juda ham xohlardim. Maslahat berardingiz. Rahmat. Men bironta o'zimizni psixologlarimizdan hech kimdan o'qimaganman. Hech qaysini tanimayman ham. Mani o'qigan o'rganganlarim hammasi yevropalik ustozlarim. Chet ellik, rossiyalik ustozlarim. Aslida ilmni sizning mentalitetingizga umuman aloqasi yo'q, aslida. O'qishingiz mumkin, tanlang, xohlagan oliygohni tanlang. Qayerda psixologiya fakulteti bo'lsa, o'qishingiz mumkin. Men shaxsan tavsiya qila olmayman. Chunki o'zimizdagi oliygohlarni bitirmaganligim uchun tavsiya qila olmayman. Men qayta tayyorlov kurslarini bitirganman Pedo institutida Nizomiyda. Men psixolog bo'lishingiz uchun to'g'ri oliy ta'limot kerak, lekin bu kamlik qiladi. Hamisha o'z sizda ishlashingizga va eng asosiysi o'qigan o'rganganlaringizni o'zingizdan o'tkazishga to'g'ri keladi. Barchangiz bilan bugun 2 soat o'tkazgan vaqtim uchun minnatdorchilik bildiraman. Sog' salomat bo'ling. Ozgincha bo'lsa ham oydinlik kirita olgan bo'lsam, ozgincha bo'lsa ham ilm olishga yo'naltira olgan bo'lsam, ilm olishga qiziqtirishni uyg'ota olgan bo'lsam, men o'zimni vazifamni bajara oldim deb hisoblayman. Albatta, auditoriyamiz hali juda ham kichkina deb hisoblayman. Ko'proq insonlarga bilimlarimni yetkazishga harakat qilaman. O'qing, o'rganing, o'zgaring, o'zligingizga qayting. Va mana shu yo'lda, mana shunday ajoyib qiziqarli yo'lda barchangizga omad tilab qolaman. Sog'-salomat bo'ling, mana shu hayotda barcha o'ylagan niyatlaringizga yetishib, Xudoning o'zi eng oson yo'llarini nasib qilsin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, keyingi efirda ko'rishguncha. O'qish kurslarimda kutib qolaman. Rahmat.